Assalomu alaykum. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligining bugungi brifingi 2024-2025 o'quv yili uchun professional ta'lim muassasalarida qabul jarayonlarini tashkil etish masalasida amalga oshirilayotgan ishlarga bag'ishlanadi. Bugungi kunda respublikamizda 689 professional ta'lim muassasalari mavjud bo'lib, ularda 367293 nafar o'quvchilar ta'lim olmoqda. Jumladan 332 kasb-hunar maktablarida 193801 nafar, 124 kollejlarda 49962 nafar, 233 texnikumlarda 123530 nafar o'quvchilar kunduzgi, sirtqi, kechki va dual ta'lim shakllari bo'yicha o'qitilmoqda. 2024-2025 o'quv yili uchun 332 ta kasb-hunar maktablariga mahalliy hokimliklar tomonidan hududlarning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish dasturlari asosida mahalliy mehnat bozori ehtiyojlari hamda ish beruvchilarning buyurtmalaridan kelib chiqib bergan takliflari asosida 112 ta kasb va mutaxassisliklar bo'yicha 120 mingdan ortiq 9-sinf bitiruvchilarini qabul qilish rejalashtirilmoqda. Shundan kunduzgi ta'lim shakli bo'yicha 110 mingta hamda dual ta'lim shakli bo'yicha 14 mingta qabul rejasi ko'zda tutilgan. Xususan qabul parametrlarida mehnat bozorining muhandislik ishi, ishlab chiqarish va ishlov berish, axborot kommunikatsiya texnologiyalari, qishloq xo'jaligi, xizmat ko'rsatish, arxitektura va qurilish kabi sohalari bo'yicha o'rta bo'g'in kadrlarga bo'lgan ehtiyojlar inobatga olingan. Kasb-hunar maktablariga 9-sinf bitiruvchilarining hujjatlarini qabul qilish jarayoni har yili 1-iyuldan 20-iyulga qadar kasb.edu.uz elektron platformasi orqali qabul qilinadi. O'quvchilar belgilangan tartibda kirish imtihonlari orqali saralanib, davlat byudjeti asosida o'qitiladi. Kollej va texnikumlarga 2024-2025 o'quv yili uchun vazirlik va idoralar hamda biriktirilgan oliy ta'lim muassasalarining takliflari asosida jami 110 mingdan ortiq qabul rejasini belgilanishi kutilmoqda. Kasb va mutaxassisliklar egallash istagida bo'lgan yoshlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida 45 mingdan ortiq o'rin davlat granti asosida ajratiladi. Davlatimiz rahbari tomonidan joriy yilning 5-fevral kuni ijtimoiy sohadagi ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida professional ta'lim tizimida o'rta bo'g'in kadrlarni tayyorlashni tizimli yo'lga qo'yish, ulardagi quvvatlarni 100% ishlatish hamda dual ta'limi bilan qavramni 50 ming nafarga yetkazish bo'yicha kelgusidagi vazifalar belgilab berildi. Qayd etish joizki, bugungi kunda 234 professional ta'lim muassasasida 15 ming nafar o'quvchini dual ta'lim shakli bo'yicha o'qitish yo'lga qo'yilgan. Professional ta'lim muassasalari hamda korxona tashkilotlar o'rtasida esa 3603 ta shartnoma imzolangan bo'lib, ular tomonidan jami 3144 nafar mutaxassis ustoz sifatida biriktirilgan. Ish beruvchilar bilan hamkorlikda dual ta'lim qamrovini oshirish maqsadida Buxoro, Andijon va Farg'ona viloyatlarida dual ta'lim ishlab chiqarish va ta'lim o'rtasidagi muvozanat mavzusida forumlar tashkil etildi. Mazkur forumlarda 250dan ortiq ish beruvchi korxona va tashkilotlar ishtirok etib, ular bilan 3000 nafar o'quvchini dual ta'lim shaklida o'qishga qabul qilishga kelishib olindi. Shuningdek, vazirlikning hududiy boshqarmalari va 6726 mahalladagi hokim yordamchilari va yoshlar yetakchisi bilan hamkorlikda ishsiz fuqarolarni kollej va texnikumlarga dual ta'lim shaklida o'qishga jalb qilish maqsadida 2024-yilning aprel-iyun oylari uchun targ'ibot va tashviqot ishlari reja grafiki shakllantirildi. Tadbirlar davomida 1953 ta mahalladagi hokim yordamchilari va yoshlar yetakchisi bilan hamkorlikda 15 ming nafar ishsiz fuqarolarni kollej va texnikumlarga dual ta'lim shaklida o'qishga jalb etish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Yoshlarni kasb egallashga bo'lgan qiziqishini oshirish va ularni iqtidorini ro'yobga chiqarish maqsadida umumta'lim maktablarida kasb va yoshlar tadbirlarini o'tkazilib, 7000ga yaqin umumiy o'rta ta'lim maktablarining 500 ming nafardan ortiq 7-11 sinf o'quvchilari qamrab olindi.
Bugungi brifingda bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.